Assalomu alaykum. Tibbiyotda hamma narsa oddiy oson emas. Ya'ni bitta belgiga qarab turib bemor haqida to'liq xulosa qilishimiz, qandaydir muolajalarni birdaniga buyurib olishimiz mumkin emas. Buning uchun albatta birinchi o'rinda bemorni ko'rigi talab etiladi. Ya'ni bemorni ko'rmasdan turib hech qanaqa muolaja berish imkoniyati yo'q, sababi beriladigan dori-darmonlar yoki boshqa narsalar hammaga har xil ta'sir qilishi mumkin birinchidan. Ikkinchidan, bitta belgi bir nechta kasallikda bo'lishi mumkin. Mana shularni e'tiborga olgan holda ko'rmasdan, bilmasdan turib bemorni davolab bo'lmaydi. Va hozir aytganimdek, hamma narsa oson oddiy emas. Bitta belgi ko'pgina kasallikni yuzaga keltirishi mumkin. Jumladan hiperandrogeniya holati haqida gaplashmoqchiman bugun sizlar bilan, ya'ni ayollarda erkaklik gormonlarining oshishi. Bu haqda bitta savol bo'lgan edi sizlar taraflaringdan, ya'ni hiperandrogeniyaga xos belgilar deb turib, bunga mana bunaqa lechini olsam bo'ladimi degan. Ma'lumki, hiperandrogeniyaning ham sabablari ko'p va davolashi shunga qarab bo'ladi. Va bugungi video bu hiperandrogeniyaga bir kirish qismi bo'lib sanaladi, sababi mavzu juda katta. Bitta videoda gaplashib o'tsak, men ham zerikib qolaman, sizlar ham zerikib qolasizlar va hech narsani tushunmay qolasizlar. Shu sababli kelgusida bu mavzuni albatta davom ettiramiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz, yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lasiz. Demak, boshladik. Ma'lumki, inson organizmida juda ko'p gormonlar o'z faoliyatini olib boradi va juda ko'p jarayonlarni boshqarib turadi bular. Va ayollarda reproduktiv nuqtai nazardan, ya'ni o'sha qayis ko'rish nuqtai nazaridan, farzand ko'rish nuqtai nazaridan eng asosiy gormonlar bular estrogenlar, progesteron hamda androgenlar hisoblanadi. Aytishingiz mumkin, androgenlar bu erkaklarning gormonlari, erkaklarga xos gormonlar deb. Lekin aslida unday emas. Hattoki qonda aylanib yuruvchi androgenlar estrogenlardan ko'proq miqdorda ham bo'ladi ayollarda. Faqatgina ularning asosiy qismi, ya'ni 99% qismi bog'langan holatda bo'ladi. Ya'ni qandaydir boshqa oqsillar bilan bog'langan bo'ladi va bular o'z joyiga yetib borgandan keyin faoliyatini ko'rsatadi. Erkin bo'lmaganligi sababli o'zining vazifasini bajarmaydi, faoliyatini ko'rsatmaydi. Bu bog'lanish qondagi androgenlarni, xususan testosteronni bog'lanishi ikkita oqsilga bog'liq, bu albuminga bog'lanishi mumkin va globulinlarga bog'lanishi mumkin. Albuminga taxminan 25% testosteron bog'lansa, 70-75% testosteron globulin bilan bog'lanadi. Va taxminan 1% bu organizmda erkin holatda yurib, o'z ta'sirini ko'rsatib yuradi. Mana shu 1% ni oshishi ham 2% ga oshib qoladigan bo'lsa yoki undan ko'proq oshishi bu ayollik klinik belgilarini yuzaga keltiradi. Ya'ni klinik belgilar degani androgenlar oshishi bilan bog'liq bo'lgan holat, bu girsutizm deymiz, tuklarni ko'payib ketishi. Haligi mo'ylov soqol chiqib qolgan ayollar bo'ladi yoki oyoq qo'llari ilik ser tuk bo'ladi ayollarda, qov sohalarida tuklari erkaklarga xos bo'lib qoladi. Mana bular hammasi androgenlar balandligi natijasida yuzaga keladi. Shuningdek, alopetsiya deymiz, bu sochning to'kilishi, erkaklar tipidagi semirish, ya'ni ayollarda son qismi emas emas, balki qorin qismidan boshlab semiradi. Bu bizda nok ko'rinishida hamda olma ko'rinishida semirish deb ham yuritiladi. Nok ko'rinishida degani, ya'ni qorin tushib turib, tali sohasi, sor sohasida kengaygan bo'ladi ayollarda. Erkaklarda bo'lsa, semirganda qorni semiradi. Shu sababli olma ko'rinishi deyiladi. Androgenlar baland ayollarda ham shunday olma ko'rinishdagi semirish yuzaga kelib qoladi. Yana belgilari qon bosimining ortishi, akne deymiz, husnbuzarlar chiqishi, mana bular ham androgenlar oshishi bilan bog'liq bo'lgan holat hisoblanadi. Endi ayollarda androgenlar qayerlarda ishlab chiqariladi? Jami ayol organizmidagi androgenlarni 100% deb oladigan bo'lsak, buni 25% qismi tuxumdonda,
25% kısmı yürek üstü bezide, hem de kalan 50% kısmı periferiyada işlep çıkarılardı. Yani androgenler kayırda işletilediği olması o şey yerde. Bu köprak saçlarının tük bezleri, teri astı yok kabatı bana şu cöylerde işlep çıkarılardı. Ve asosiy kasallik qayerda bo'ladigan bo'lsa, androgenlar ham shunga bog'liq tarzda o'zgaradi. Oshishi ham shunga bog'liq tarzda bo'ladi. Ma'lumki, tuxumdonda muammo bo'ladigan bo'lsa, odatda testosteron oshadi. Yurak usti bezida muammo bo'ladigan bo'lsa, dehidroepiandrosteron sulfat degan androgenimiz bor, bu oshadi. Umuman organizmda androgen degan faqat bir xil bo'lmaydi, bu 4-5 xil androgenlar bor. Bular ishlab chiqarish joyiga qarab har xil bo'ladi, tarkibi ham nomlanishi ham. Agar bizda testosteron, erkin testosteron oshadigan bo'lsa, biz holatni tuxumdon bilan bog'lashimiz mumkin. Buni davolash ham o'ziga xos bo'ladi va o'sha DAS deymiz, shu dehidroepiandrosteron sulfat oshadigan bo'lsa, ko'pincha bu holat buyrak usti bezi bilan bog'langan bo'ladi. Va yurak usti bezidan boshqa chiqadigan androgenlar ham bor. Bu kortizol masalan, buni oshishi ham yurak usti bezi bilan bog'lanadi. Shuningdek, ikkala joyda normada ishlab turib ham, ya'ni ikkala joyda ham androgenlar yetarlicha ortiqcha ishlab chiqarilmayapti, yetarlicha miqdorda ishlab chiqib turib ham androgenlarni oshish belgilari yuzaga kelishi mumkin. Bu hozir aytib o'tgandek, androgenlarni bog'lovchi albuminlar hamda globulinlar miqdorining o'zgarishi bilan bog'liq. Ya'ni bularning miqdori kamayadigan bo'lsa, o'z-o'zidan yetarlicha androgenni bog'lay olmaydi va erkin androgenlar oshib ketadi. Shu sababdan ham ta'sir yuzaga kelib qoladi. Giperandrogeniyaga xos bo'lgan ta'sir yuzaga kelib qoladi. Bu ko'pincha insulinga rezistentlik degan holat bor. Bu tuxumdonlar polikistoz bilan ham bog'liq bo'ladi. Mana shunday holatda o'sha aytib turgan globulinlarimizning miqdori qonda kamayib qoladi va jigar kasalliklarida ham shu globulinlar miqdori kamayadi, natijada erkin bo'lgan androgenlar miqdori oshadi va bu o'z ta'sirini ko'rsatishni boshlaydi. Yoki xususan testosterondan ayol organizmida estrogenlar hosil bo'ladi hamda dehidrotestosteron moddasi hosil bo'ladi. Aslida o'sha ayol organizmida testosteron bu progarmon hisoblanadi, ya'ni shu ikkala gormonni hosil bo'lishi uchun zarur bo'lgan gormon hisoblanadi. Mana shuni hosil bo'lishida fermentlar ishtirok etadi, ya'ni aromataza fermenti ta'sirida bu estrogenga o'tadigan bo'lsa, 5 alfa reduktaza ta'sirida dehidrotestosteronga o'tadi. Mana bu fermentlarning yetishmasligi ham testosteron, erkin testosteronni oshib ketishiga olib keladi. Buni ko'rinib turibdi. Estrogenlar yoki dehidrotestosteron kam miqdorda hosil bo'ladi. Bu esa testosteronni oshib ketishiga olib keladi. Odatda bu fermentning kam bo'lishi giperprolaktinemiya, ya'ni organizmda prolaktin gormonining yuqoriligi bilan hamda gipotireoz deymiz, qalqonsimon bez faoliyatining sustligi bilan bog'liq. Ya'ni gipotireoz hamda giperprolaktinemiyada aynan ferment yetishmasligi sababli giperandrogeniya holati yuzaga keladi. Ko'rib turibsiz, giperandrogeniya bitta bo'lgani bilan buni sabablari turlicha: ishlab chiqarishini oshishi, haligi globulinlar yetishmasligi, fermentlar yetishmasligi. Albatta davolash ham mana shularga qarab bo'ladi. Ya'ni agar qandaydir kasallikni natijasida ikkilamchi bo'ladigan bo'lsa, gipotireoz natijasida yoki giperprolaktinemiya natijasida bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda asosiy kasallik davolab olinadi. Yoki jarayon buyrak usti bezida bo'ladigan bo'lsa, asosiy davolarimiz unga qarab bo'ladi. Jarayon tuxumdonda ketadigan bo'lsa, asosiy davo bunga qarab bo'ladi. Umuman olganda, ayol organizmida androgenlarni oshishiga eng ko'p sabab bo'ladigan kasallik bu tuxumdonlarning polikistoz sanaladi. Ya'ni polikistoz kasallik 70% giperandrogeniyaga sabab bo'ladi. Kelajakda albatta bu haqda gaplashib o'tamiz, polikistoz kasalligi haqida. Bunda polikistoz kasalligida birinchi o'rinda insulin rezistentlik, ya'ni organizm insulinga sezuvchanligi pasayib qoladi va ikkinchi o'rinda tuxumdonlarning ustki qismi qalinlashib qoladi va u yerda follikullar yetilib yorilolmaydi. Shuningdek, giperandrogeniya holati mana shu nuqtai nazaridan, ya'ni
estrogenlerde pasayışı başka noktaya nazarından oligomenoriyaya gəlib səbəb olar. Yəni bunda ayollar odatda kam hayz kuradı və umuman hayz görməsliyi ham mümkün. Şuningdek hiperandrogenliya holatida follikulalar yetilib yorilmasligi ham yuzaga kelishi mumkin. Ya'ni bu anovulyatorni sikl deyiladi. Follikullar ma'lum miqdorgacha o'sadi, ma'lum o'lchamgacha o'sadi, lekin undan oyog'iga o'salmaydi va o'z-o'zidan ko'rinib turibdi, bu yorilolmaydi. Bu esa ayolda bepushtlikka sabab bo'ladi. Va bepushtlikning sabablari endokrinologik sabablari orasida eng ko'p o'sha sababchilardan biri ham aynan polikistoz kasalligi hisoblanadi va giperandrogenli holat hisoblanadi. Faqat shu o'rinda bitta narsani unutmasligingiz kerak. Bu aytib o'tilgan narsalar har biri alohida-alohida holatda ham yuzaga kelishi mumkin. Ya'ni ayolda soch to'kilishi bor, girsutizm bor, lekin androgen qonda normada chiqishi mumkin. Yoki avulyator sikl bo'lishi mumkin. Tuxumdonda follikul yetilib yorilishi mumkin. Yoki ayolda qonda androgenlar miqdori oshgan bo'lishi mumkin. Tuxumdonda follikul yetilib yorilmagan bo'lishi mumkin. Tashqi ko'rinishdan hech qanaqa belgi bermasligi mumkin. Shu sababdan ham boshida aytib o'tdim, tibbiyot bu oddiy narsa emas, bitta narsaga qarab xulosa qilib bo'lmaydi. Hammasini tekshirib chuqur o'rganib ko'rish kerak. Mavzu bo'yicha savollar bo'ladigan bo'lsa sharhlarda qoldiring. Yuqorida aytib o'tganimdek, albatta bu mavzuni kelajakda davom ettiramiz. Bu bir kirish qismi bo'ldi xulosa mavzuga. Omon bo'ling.